Sizda ham immunitet past deyapti, yuragini quvvati past deyapti. O'sha yuragi anaqa chiqyapti. Quvvatsiz chiqyapti. Bo'yin bilan belimurtqada tuz bor deyapti. Oshqozon osti bezida, buqoq bezida shamollashi bor deyapti. Asablari chatoq deyapti. Gormonalniy buzilish bor deyapti. Jinday jigarlarda ham yog'lar bor ekan. Bo'lmasam birinchi tozalov beray sizga. Tozalovki ham jigarni, ham oshqozon ichagini, ham anaqa yurak qon tomirlar tozalovchisi. Bosh miya, yurak, oshqozon ichakka kerakli bo'lgan vitaminlarni qayerdan topishni bilmayapsizmi? Moddalar almashuvini yaxshilab, immunitetni mustahkamlashni xohlaysizmi? Bularning barchasiga birgina yechim: Doktor Ali kompleks mahsulotini tavsiya qilamiz. Mehrigyo kompaniyasidan Ramazon aksiyasi. Endi Doktor Ali kompleks mahsulotiga ikkita buyurtma berish orqali quyidagi sovg'alarga ega bo'ling. Bular: salomatlik to'plami, Doktor Ali shifobaxsh choylari, Alibobo eliksiri va qiymati 500 ming so'mlik vaucherga ega bo'lasiz. Shoshiling, aksiyamizdan unumli foydalanib qoling. Mahsulotga buyurtma berish uchun hoziroq quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Lekin ko'ringani oilaviy. Bo'ldi. Bu apparat dardini bilmaganlarga. Familiya, Usmonova. Tug'ilgan yilimiz, 65. Sizlarniki qayerdan? Andijon, Qo'rg'ontepasidan. O ana shu barabanni 28-kuni aylantiramiz, xudo xohlasa. 12 kishini umraga jo'natamiz bemorlarimiz ichida. 12tasini. Yutuq endi, omad. Pastdagisi Qirg'izistonlarki, tepasi O'zbekistonlik. Sizda ham immunitet past deyapti, yuragini quvvati past deyapti. Bo'yin bilan belimurtqada tuz bor deyapti. Oshqozon osti bezida, buqoq bezida shamollashi bor deyapti. Asablari chatoq deyapti. Gormonalniy buzilish bor deyapti. Hop. Jinday jigarlarda ham yog'lar bor ekan. Jinday ko'p emas, bor lekin yog'i. Hop. Bo'lmasam birinchi tozalov beray sizga. Tozalovki ham jigarni, ham oshqozon ichagini, ham anaqa yurak qon tomirlar tozalovchisi. Ham sovg'asi eng ko'p o'sha. Shu yuragi anaqa chiqyapti. Quvvatsiz chiqyapti. Bir tozalanib ketsa hamma yoq yengil bo'lib qoladi. Sovg'alari beradi, sovg'alarni ham o'zini qo'llanmasiga qarab ishlataverasiz. Ko'z yog'lari beradi, qovoqlaringizga surtasiz, ko'zni quvvatini ko'tarish uchun. Mana shu bittani yozib berdim, xudo xohlasa yoniga 7 ta mahsulot sovg'a qilib berishadi. Shifo bo'lsin, mazza qilib ishlatasiz, xudo xohlasa. 3 oyga yetadi sizga shu.